Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yana odamlarimiz ham tayyor bo'ldi. Ya. Kimga shu tayyor odamlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlarini ekran ostida qo'yib o'tamiz. Yana bu odamimiz erik. Sap sari tilladin bo'lib turibdi, qo'ri odun. Hech kim qiynalib netib o'tirmaydi. To'g'ri tayyorgina bizga qilib beraveradilar. Agar mening iri odamlarimiz iri odamlar bo'lsa, sotib olamiz bilan ham kelishilgan narxda. Kimda bo'ladigan bo'lsa. Yana izini xudo xohlasa tayyorlab beramiz. Bu odamimiz ertaga xudo xohlasa Bag'at bozoriga chiqadi. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yana odamlarimiz ham tayyor bo'ldi. Ya. Kimga shu tayyor odamlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlarini ekran ostida qo'yib o'tamiz. Yana bu odamimiz erik. Sap sari tilladin bo'lib turibdi, qo'ri odun. Hech kim qiynalib netib o'tirmaydi. To'g'ri tayyorgina bizga qilib beraveradilar. Agar mening iri odamlarimiz iri odamlar bo'lsa, sotib olamiz bilan ham kelishilgan narxda. Kimda bo'ladigan bo'lsa. Yana izini xudo xohlasa tayyorlab beramiz. Bu odamimiz ertaga xudo xohlasa Bag'at bozoriga chiqadi.